dedim. Men ham ichgan edim. Fuqaro Nigora Sattorova sobiq turmush o'rtog'ini o'ziga tobe qilish, o'rtada yuzaga kelgan shaxsiy adovat tufayli undan o'ch olishni diliga tugib qo'ygan. Noxusdan kelib qo'l telefonimga telefon bo'lgan, rashk qilib. Aytmayapsan sen kimligini taniysan. Menga emas bu telefon, meniki sim karta emas. Men almashtirdim yaqinda sim kartani. Sen undan bironta odaming bor, shuning uchun yurib birga yashayligisim ham yo'q deyapsan deb rashk qilib so'kib chiqib ketdim. Oila muqaddas qo'rg'on. Fuqaro Nigora Sattorova marhum Ma'ruf Jumayev bilan 2001-yilda oila qurib, o'rtalarida bir farzand dunyoga kelgandi. Turli oilaviy ziddiyatlar, tushunmovchiliklar bois oila buzilib ketgan. Orada Nigora Sattorova o'rtadagi farzandini qaynonasi tarbiyasiga tashlab, o'z onasi va xolasi bilan birga Rossiyaga ishlash uchun ketib, 2 yildan so'ng qaytib kelgan. Keyinchalik fuqaro Ashurov to'lqin bilan shahriy turmush qurib, qurilgan yangi oilasi ham uzoqqa cho'zilmagan. Ushbu oilasidan ham bir nafar qiz farzand tug'ilgan. Qaynonasi va onasining aralashuvi bilan 2015-yilda Nigora yana marhum Ma'ruf Jumayev bilan oila qurib, yana qayta yashay boshladi. Ammo oila boshlari istagan narsa bo'lmadi. Nigora Sattorovaning ko'ngliga o't qalagan qasos olovi uni turli rejalar tuzishga oshiqtirdi. Ayolni malakka tenglashtirayotgan payt uning qabihliklari, makri bu kabi tasavvurlarimizni kuchga chiqaradi, qo'yadi. Nozik xilqatning nozik o'yinlari qarshisida mum tishlab qolamiz ba'zan. Mazkur mudhish hodisa har bir insonning ezgu tasavvurlarini, hissiyotlarini qalqitib yubordi. Uch kun bo'ldi, yozdim kelib, kelyaptilarmi, yaxshimi? Hay bo'lmayotgan bo'lsa, hay chiqib keting Rossiyaga. O'zingizni qiynab yurasizmi? Bo'lmayotgan bo'lsa, Xudoy qo'l aytyapti. Keyin, ha, bilasan-ku, shunday bo'ldi, yana yarashdik, deb unga shu dardimni doston qilibman. Menga kim bo'ladi? Shu gapni aytdim. Ko'zi qo'rqsin dedim. Yani yarashdik, yana ajrashib ketaylikmi, yo'q narsadan. Kvartiraga chiqdim, u bu bahona qilib kelmayapti. Telefonni deb rashk qilib chiqib ketyapti. Keldi-ku mana. Kelib ketishlari faqat hojatini chiqarish uchunmi? Har kelganida ha bormaysanmi, uyga yarash, hayit. Yoqqa bormasang, arazda chiqib ketar, kelganlar yana telefon qilib, "Ha, telefon qilmadingmi? Telefon qilmaysan, telefon qilmasam. Sog'inmadingmi? Ha, sog'indim. Bitta to'xtamga keldingizmi? Nima bo'ldi? Ravoyramizmi shunday? Menga ham xijolat bo'lyapti singlimnikida yashab yurish. Men ham charchadim" deb. "Ha, o'zoy oldinga boraman" deb kelib ketardilar shunday qilib. Bu kimsalar bir begunoh kishining umriga zomin bo'lib, yana o'lganning ustiga tepgan qabilida uning jasadini har qo'yga solganini ko'rib, ne deyaringni-yu, ne qilaringni bilmaysan kishi. Ichkariga kirdim-da, Ma'rufa qovib kelgan aroqni eshitdim. Ikki stakan yoki uch stakan ichganimni bilaman. Shundan keyin birinchi chiqib, boshni kesdim. Qo'rqoqning oldin musht ko'tarishi rost gap ekanmi? Bu jinoyatni amalga oshirishda Xudoyqul Yaxshiboyev sport bilan muntazam shug'ullanib kelgan marhum Ma'ruf Jumayevga jismoniy kuchi yetmasligini anglab, qo'qqisdan pichoq bilan hamla qilgan. Boshini kesgandan keyin ikkita qo'lni kesdim. Keyin beldan tepasini kesdim. Ikki bilakka bo'laladim. Qiyamasini chiqardim tashqariga. Tashqariga chiqardim. Xayolimga faqat shu o'lgan odam, boshqa hech kim yo'q xayolimda. O'sha qon kiyimlar meni ham kelib, o'zimni yotoqimga yotgan. Soat yo'q, 20 minut yo'q, 30 minutlar uxlab qolganman. Keyin uyg'onib ketdim. Hamma joyim qo'lim bilan mana shu ko'krakdan uni yopishib qolgan. Prosteniga, chunki hamma joyim qon edi. Keyin birdan qo'rqdim. Uyga kirdim, hammomga kirdim, bitta hammom qabul qilib, ilojim yo'q, faqat o'lik odam, o'lgan odam esimga hamma joy qonni hidi tarqalgan edi. O'zim ham chidolmadim, qochib ketdim uydan chiqib. Jinoyatning sodir etilish tafsilotlarini mana eshitayapsiz. Marhum Ma'ruf Jumayevga tajovuz qilinayotganda u og'ir tan jarohati natijasida hushsizlangach, ro'zg'orda foydalanib kelingan dasta qismi qora rangli pichoq bilan uning hayoti uchun muhim bo'lgan bo'yinning o'ng tomonidan shafqatsizlik bilan qasddan so'yilganiga,
O'sha xonadonda bevosita guvoh bo'lgan To'lqin Ashurov Hofiz Shoimovning xatti-harakatlarini nima bilan oqlash mumkin axir? Shoimov Hofiz Abdumagirovich 1993 yil Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida tug'ilgan. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Ma'lumoti o'rta. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Sarchashma mahalla fuqarolar yig'inidagi raqamsiz uyda yashagan. Kimdan so'radim, nima uchun borishim kerak? Telefon qilib, yana telefon qilib, tezroq yetib borishimni so'radim undan. Men taxminan soat 8:30larga o'sha yerga yetib bordim, 8:30-9:00larga. Keyin ichkariga kirgizmadi. Anchadan keyin menga notanish bo'lgan bir kishi bilan kirib keldi o'zi. Menga notanish bo'lgan odam chiqib ketaman deb aytdi. Chiqib ketgandan keyin oradan 2-3 daqiqa o'tgandan keyin chiqsam xirillagan ovoz eshitilyapti. Nima? Bu voqea holda bo'lyapti, hol sal qorong'iroq edi. Xirillagan qonli ovoz eshitilyapti, qarasa. O'zimni yo'qotib qo'ydim-da. Keyin sigaretga chiqaman deb chiqib ketdim. 2009 yil Nigora bilan tanishib nega turmush qurgandik. Ashurov To'lqin Najmiddinovich 1983 yil Samarqand viloyati Samarqand tumanida tug'ilgan. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Ma'lumoti o'rta, oilali, 3 nafar farzandi bor. Samarqand tumani Yangariq mahalla fuqarolar yig'inidagi raqamsiz uyda yashagan. Men 3 oy 4 oy ichida ham yashadik, keyin shu orada urush janjal ham bo'lib ajrashib ketdik. Ashurov To'lqin ikkinchi turmush o'rtog'im. 2009 yil sovchi bo'lib kelishdi ular ham. Bolamni ham sevasi bir kelin izlab yurgan ekan, tanishlaringiz bormi deb To'lqin xabar bergan ekan. Ular sovchi bo'lib kelishdi 2010 yil farzandli bo'ldim. Qizim bor, Ashurov To'lqindan. Choygina bor yo'g'i yashadik, ajrashib ketdik. Rashk tufayli. Odamda qotillik qilish uchun qanday kuch, qanday jur'at va qanday nafrat kerak? Bir dinni og'ritish, Ka'bani vayron qilish bilan barobar bo'lsa-yu, bu qotilligi bilan necha dillarni vayron qildi ekan. Ichkariga kirdim hammomga. Shu betimni yuvgan payt orqamni bir kishi xuddi ushlaganday bo'ldi. Orqaga qaradim, shu o'lgan odamni rasmi edi. Endi men bilmayman, balki xayolimga ko'rdim, balki nima bo'lganda ham qutulolmadim. O'sha o'ldirgan paytdan 1 soatdan keyin o'ximdan turib Qashqadaryoga borib kelganimdan beri faqat orqamga yurdi u kishi. Qo'rqqanga qo'sh ko'rinadi ekan. Fuqaro Xudoyqul Yaxshiyev jinoiy harakatlarini tag'in davom ettiradi. U sodir etgan qotillik jinoyati izlarini yashirish va jinoiy javobgarlikdan qutulish maqsadida marhumning bo'laklangan tanasini idishlarga joylab, qotillik yuz bergan xonadondan 100-150 metr masofaga olib borib tashlagan. Mana qotilligu, ana qotillik. Mana vijdon azobidan qo'rqmagan nokas. Tergov jarayonida aniqlanishicha, Yaxshiyev Xudoyqul Ruziqulovich 2016 yili 16-dekabrdan 17-dekabrga o'tar kechasi sodir etilgan qilmishlardan so'ng ertalab tongi soat 5:00 atrofida Samarqand shahridan Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumaniga jo'nab ketadi va Shahrisabz shahriga yetib kelib, shahar maydonini aylanib yurib, sodir etilgan o'ta og'ir jinoyati haqida yaqin qarindoshlariga aytmaslik haqida qaror qiladi va voqea sodir bo'lgan joy atrofida kechayotgan holat haqida qiziqib turib, qaytib Samarqand shahriga yo'l oladi. Hamda voqea joyidan taxminan 150-200 metr uzoqlikda joylashgan Satar va Nigoraning onasi istiqomat qilib keladigan Samarqand shahri Mirzoolbek ko'chasi 14-uyga kirib borib, uyning hovlisiga kirganda Yaxshiyev Xudoyqul Ruziqulovichning orqasidan ichki ishlar xodimlari kuzatib borishayotganligini sezib qolib, hovlida mavjud bo'lgan hojatxonaga kirib turib, hojatxona eshigini ichkaridan qulflab, o'z joniga qasd qiladi. Ya'ni hojatxona eshigini oynasini sindirib, oyna bo'laklari bilan bo'yin sohasi va qo'llarini bilagini kesib turib, o'ziga tan jarohati yetkazib, o'zini o'zi o'ldirishga qaror qiladi. Oynani oldimda o'zimga tan jarohati yetkazishga majbur bo'ldim. Daje shu paytgacha o'zim bilganim, sezganim yo'q.
jarohat yetkazyapman o'zimga, lekin sezmayapman shuni. Ichki ishlar xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Yaxshiyev Xudoyqul qo'lga olinadi va unga ko'rsatilgan birinchi tez tibbiy yordam natijasida uning hayoti saqlab qolinadi. Qars ikki qo'ldan chiqadi. Bu xalq maqoli bejizga aytilmagan. Mazkur mudhish o'ta og'ir jinoyat sabablari barchani chuqur o'yga soladi. Xo'sh, bu jinoyat nega sodir etildi? O'rgan odamni tiriltirib bo'lmaydi albatta, ammo bu mudhish jinoyatni qayta takrorlanmasligi uchun uning sabablarini o'rganish albatta muhim. Avvalo jinoyat Birlik mahallasida sodir bo'lmoqda. Biz uchun vaqtinchalik ro'yxatga qo'yilganligi mavhum bo'lgan Birlik ko'chasi 64-uy yoki jinoiy reja tuzilgan Xotira ko'chasi 29-uy uyda yashovchi fuqarolarning shubhali egri harakatlari bir kunda paydo bo'lib qolmagan albatta. Birlik ko'chasidagi holatlardan Birlik mahalla faollari mas'ullarning xabarsiz qolganligidan taajjublanasan kishi. Jinoyat sodir etilganligi men o'zimni ham qanoydir aybdor deb hisoblayman, chunki mahallani ham e'tibori katta bo'lish kerak. 4 yildan beri haqiqatan ham biz e'tiborsiz qoldirgan bo'lganmiz. Ro'yxatsiz yashab kelgan. Bu bo'yicha biz o'zimizga xulosa chiqardik. Shu mahallada nazoratni kuchaytirib, yurish-turish o'zgargan, tasodifan kelib qop yashayotgan shubhali shaxslar bilan profilaktik kerak bo'lsa pasport viza rejimini o'tkazib kelmoqdamiz. Darvoqa, jinoyat ishini yuz berish jarayonlarini mulohaza qilib ko'raylik. Sobiq turmush o'rtog'ini jazolashni so'ragan Nigora Sattorova, uni ijro etgan Xudoyqul Yaxshiyeva va boshqa ishtirokchilar ham shaytonning suvini ichib mast holatda bo'lishgan. Mana aroqning kasri. Ayblanuvchi Yaxshiyev Xudoyqulga to'xtaladigan bo'lsak, nima sababdan Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanidan Samarqand shahriga kelib turib, vaqtinchalik noqonuniy ravishda bir o'zi yashab kelgan Yaxshiyev Xudoyqulning taqdiri ushbu u yashab vaqtinchalik yashab kelgan hudud profilaktika inspektori, mahalla raisi, mahalla faollari, qolaversa qo'ni-qo'shnilar jamoatchilik diqqatini tortmagan. Muntazam ravishda ichki ovozlikka berilib, spirtli ichimliklar iste'mol qilib, aniq bir muqim ishga ega bo'lmasdan turib yurganligi, hech kimni diqqatini tortmaganligi u tomonidan shu kabi jinoyatlarni sodir etilishiga olib kelgan. Yaxshi Xudoyqul oilali bo'la turib, uni turmush o'rtog'i, bir nafar farzandi bo'la turib, uning bir o'zini boshqa viloyatga yuborib turib, bir o'zi istiqomat qilib kelishiga, uni taqdiri bilan qiziqmasdan sharoit yaratib bergan ota-onasi mazkur holatda o'z vazifalarini, o'z ota-onalik burchlarini to'laqonli bajarmaganliklaridan dalolat beradi. Oiladan dunyoga kelgan farzandlari oldida bu kimsalar nima deb javob beradi? Otasini o'limiga sabab bo'lgan onasini bu norasidalar kechirarmikan? Menga mehri tushib qoladi. Yashayman birga endi. Yaxshim bo'lib ketadi deb o'ylaganman. 2017 yil mart. Mazkur qotillik jinoyati bo'yicha tergov jarayonlari yakuniga yetdi. Jinoyat ishini ko'rib chiqish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand viloyat sudiga o'tkazildi. Sudning hukmi bilan Yaxshiyev Xudoyqulga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-modda 2-qismining J bandi bilan 19 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Sattorova Nigoraga 28-modda orqali 104-modda 2-qismining K bandi bilan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanib, sud zalidan qamoqqa olindi. Shuningdek, Ashurov va Shoyomovlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 241-moddasi 1-qismi bilan 3 yil muddatga ularning har biriga ozodlikdan cheklash jazolari tayinlandi. Hammaning oldiga kechirim so'rayman. Qilgan ishimdan pushaymon. Kechirim so'rayman. Pushaymon. Yarashmaydi. Birga yashashmaydi. Do'stimdan yaxshi ko'rardi bu xo'jayinni. Insonga boshqa mavjudotlardan farqli aql, idrok ne'mati berilgan. Axir inson o'z aqli, zakovati bilan har qanday cho'qqini zabt etishga qodir. Buni odamzod qo'li bilan yaratgan cheksiz mo'jizayu go'zalliklar misolida ham ko'rishimiz mumkin.
Ammo sudning qora kursida pushaymonlikning achchiq zahrini totayotgan mana bu shaxslarning qilmishini biror narsa bilan oqlab bo'larmikin? Jinoyatlari uchun umr bilan tovon to'laydi. Besamar ketgan vaqt behuda umrning tovonini kim va qanday to'laydi? Ularning o'rnini nima bilan to'ldira oladi? Alloh insonni eng mukammal, eng mukarram zot qilib yaratgan. Bas, shunday ekan, nega birovlar yaxshi-yu birovlar yomon? Nachora. Nur bor ekan, soya ham bor. Kimdir nurni tanlaydi, yana kimdir soyani. Faqat yodingizda bo'lsin. Hayotda qanday yo'lni tanlash, qanday yashash o'zingizning qo'lingizda.